Cobalt 2024. 4000 yurgan. 4000 пробег. Benzinda. Benzin axir. Bir salondan bir ko'raverali. 4000 bo'pti. Hech narsa bo'lmabdi. Masla, masla. Pulichi? 160 million. 160 million aytiladi u, ha? Kelishiladi. Unda ikkinchi mashinasi. Bor 24, 24, 9000 yurgan. 9000 bu. 9000. Metani bor. Ha, metan bor bunda. Nomer bor. Poliklari bor. Arganda shotada bu, ha? Yo, nomeri bor. Bor, bundan bor ekan. 9330 bo'pti. Olib qo'ygan. Buni puli Buna bulan 160 million. bor 160. Bu aytilish bahasi bu. Kelishadigan yeri bor. Bu 15. 15-yil ekan. Родной mi? Kapot krelda bor. Kapot krelda bor ekan. Klapan tuzildimi? Tuzildi bor. Tuzilgan. Nechan yurdi bu? Bosh palonlar qo'yilgan. 160 ming yurgan. 160 ming. 160 150. 156 533 bo'pti. Yana. Buncha 100 milliondan kelishib beramiz. 100 million aytiladi, Havo. kelishiladi ekan. Jentramsizlardan? Gentra bor. Aha. 2023 23 24 olingan. Avtomat bu, Avtomat bezlik Bezlik plus 4000 yurgan. 4000 benzin hali. Benzinda. Dur. Nomeri bor. Biz nomer olingan 4000 пробег. Mana pulichi Buni puli 163. 163 dan kelishadigan yeri bor. Kelishadi havo. Telefon nomer 97 97 dan 364 364 07 76. 07 76. Variant nechik? Bor. Mashinalar bo'lsa barter qilamiz. Barter bor. Pul yetmasa turib berish. Beramiz bir oy, 2 oy. Yana nima varianti bor? Ikkilamchi. Ikkilamchi hop kredit chiqadi. Ava, ko'raverasizlar. Shunday variantlari bor ekan. Park 2015-yil ekan. Родной mi? Motor ходовой nang? Ajoyibmi? Пробег necha bo'ldi? 142 ming yurdi. Bosh palonlar qo'yilgan. 142 ikkinchi pozitsiya mashinamiz. Ha, video registrator bor. Put по простой ekanlik. Qo'lnilonim qo'lik bormiz. Paloncha deysiz buni. Bunu 75'ten gelişip beremiz. 75 aytiladi. Gelişip beremiz. Kelishiladi. Bitta aytasizmi? Şey 70 70 mi? 70 million bo'lsa berilar ekan. Nomeringizni aytib bering. 90'lık 90 mi? 558 558 21 21 41. To'kanoqdan. To'kanoqda beradilar. Ha, ikkilamchi. Ikkilamchi ham qilib beraveradilar. Ha, durban beradilar ekan. Pullaringiz yetmasa 30-40 million so'm, 20 ming ko'raverasizlar. Cobalt egadan 2018-yil ekan mashinamiz. Родной kraskami bu? Ya bormi? 10% bor ekan. Diska qo'yibdilar aynan. Bo'sh palonlar qo'yilgan. Motor ходовой klapan tuzilmadimi? Tuzilgan. Ha? Nechani yurdi bu? 87 ming yurgan ekan. Подогрев, ha? 87 322 bo'pti. Avtomat. Monitor qo'yilgan. Chexoli o'ziniki ekan lekin. Hı? Metani bor. Pulini necha deysizlar pulni? 115 aytiladi. 115 aytiladi, kelishiladi. Bu tekizda bisan bu? Ha? 100 millionlar. 100 dan ossalar 107'ye chiqdilar. Chiqdilarmi 100 dan? Ha, shuni ossa beriladi. Shunda 110lar, shuni 108lar. 112 mi? 112 million bo'lsa beriladi ekan. Telefon nomer 97 97 dan 457 457 07 67. 07 67. Variant nechik bunda? Bormi? Naqd ikkilamchi pul yetmasa deb berish. Bir oy, 2 oy? Bir hafta. Bir haftam. Nerni mashina bu? Urganch. Shanni mashina. Ko'raverasizlar. Mashina yoqsa, ma'qul bo'lsa, pulni kelishib olib, kelishib beradi ustida ishtirvoza, to'g'rimi? Ko'raverasan. Cobalt 2013 ekan. Родной mi bu? Родной var. Родной краска. Motor 7 000 пробег. Motor ходовой klapan tuzilganmi? Motor ходовой. Gaz bor. Klapan bir marta tuzilgan ekan. Bosh palonlar qo'yilgan. Yani benzin 107 mingni yurgan. 107 475. Yana zo'rdan bular boshlar chiqqanlar baribir yaxshi. Чехол полик bor. Birinchi pozitsiya ekan. Man mashin bilan mashin maqtab turganim yo'q. Ham baribir hozirgilar yomon benzin solingan dedi. Пробег kelganda endi tuzilgan. Mana pulini necha so'm dedingiz mana? 90dan ham kelishib beramiz. 90 milliondan ham kelishiladi ekan. 90 88 olsam beramiz. 87 dang. Avo, 87 million bo'lsam beriladi ekan. Telefon nomeringizni aytib bering. 97 97 dan 600 600 02 72. 02 72. Variantlari bormi? Variant naq bank. Ikkilamchi qilasizlar naqdda. 87 million bo'lsa yana mashinani olib ketaverasizlar. Bormi sizdanmidi? Avo. Bu nechanchi yil bu? 19. 19 родной mi? Краска 100% toza. 100% toza ekan. 106 ming пробег. Buni klapan tuzilmadi ha? Yo'q. 106 mingni yurgan ekan bu. Запаска. Ha. Bo'sh balon qo'yilgan, запас ga tushmadi deydi. 106 518 bo'pti yana salonni ko'rinishi. Mana pulini necha deysiz? 125 aytib kelishtirib beraman. 125 aytiladi ekan. Kelishib beriladi. Shtir olsa 20 sanasa beramiz. Shtir olsang, Bank olsa 22. ha, bank ikkilamchi sizlar 22, naqd bo'lsa 20 beraman deydi. Yana запас ga hali tushmagan ekan. Ko'raverasizlar do'stlar. Telefon nomeringiz shu nomer axir. 97 dan 600 02 02 72 ikki mashina bir odamniki ko'raverasizlar. Buni 87 million bo'lsa beradi, buni 120 million bo'lsa beradi. Ko'raverasizlar. Bu Sarıdan özünü Aa. Spark 2014 Saridan o'zini цвет ini qaytgan bu. Sari bo'lgan ekan. Taksida yurgan bu. Ha? Diskalar. Sarıga boyağanlar. Kaçkan ekan özünü. Ha, родной mashina lekin. Nasi bu. Avara bo'lmaganda chekma. Родной dan bilan краска si emas. Diskalarni qo'yganlar motor ходовой nechi kelgan buni? Motor ходовой, motor toza remont bo'lgan. Toza bo'ldimi? Ha. Nechani yurdi bu? 188. 188 mingnimi? Birinchi pozitsiya ekan-ku bu. Ha? Birinchi pozitsiya konditsioneri bor. Konditsioner bormi? Ha. Qo'ydirganlarmi? Ha. Bu uzunda yuring deb qo'ydirganlar san. Motor toza, remont bo'pti. Gaz bor. Diska ham zo'ridan qo'yib turar ekan. 180 ming yurgan. Birinchi pozitsiya konditsioner bor dedi, lekin konditsioner qo'yib qo'ydirganlar ekan egalari. Ne обшивка bor. Ishlarni ko'rinishi. Puli buni puli? 60dan kelishib beraman. 60 million aytiladi, kelishib beriladi ekan. 50 ga beriladimi shunda? 55 lira beramiz. 55 mi? Telefon nomer 99lik 99 dan 423 30 423 30 50. 30 50. Ha. Ana. Variant bormi? Variant barter bor. Ikkilamchiga chiqarib beramiz. Ana. Договор ham beramiz kerak bo'lsa. Договор chi bilan? Договор bir 15-20 bilan beramiz. 15-20 bilan договор olib bilasizlar, yana ko'raverasizlar. Sotildi yana 85 million ketdi. Mana ya savdo bo'lib turadilar, 83 ga so'radilar, bermadilar. 85 million ketdi yana. 90 ming yurgan 2018 4 eshik шумка bo'lgan. Diskalar qo'yilgan, песочный parlab qo'yilgan. Zo'r, ketdi. Aytdim-ku, 85 ham нормальный bu mashina dedim, 83 so'radilar. 85 ga ketdi axir. Qo'shko'pirami, nereye gitti bilmem. Necha berdingiz, usta? Sanmakin. Ne? 500 ekan. 85. 500 kam 85 ang. 18. 18 90 ming yurgan, ha, 92 ming yurgan. Родной краска ha. Ha, video registrator ham bor ekan. Ha, bo'ladi, yaxshi kunlar endi. Yana ketdi. Mashina bozorda вообще avvalgidan emas, do'stlar. Bir mashina sotildi amallab. Zo'rdan bir mashina ketdi. Cobalt. 2023 mi? Ha, 24 dekabr ekan. Metan qo'yilgan. Родной краски. Boshqaruvlar qo'yilibdi. 3000 mi? 2977 bo'pti. Aa, 3000 hisobidan shu. Ana. Mashina ichine boshqa hech qo'ymabsizlar. Plyonka olinganmi? Солнцезащита. Ha. Yo'q, ichini salonni aytaman. Чехол пехол lar qo'yilmabdi. Pul necha desalar buni? Metan bor. 165 aytib. 165 aytiladi. 158 so'rabdilar. Shundan oshiq odam beriladi. Telefon nomer? 97 97 dan 362 362 38 62. 38 62. 62. Variant nechi? Kredit. Ikkilamchi pul yetmasa deb berish bor shundaylar. Договор dan boshqasi bor. Ya договор im beriladi. Yo'q, договор yo'q. Договор dan boshqasi bor ekan, ko'ra arasida. Ma'qul bo'lsa mashina ko'rib, ustida kelishib olaverasizlar. Cobalt yili? 14. 14 yil ekan. Родной mi? Краска si bor, kapot yuzundaligi. Hamma detali o'ziniki. Bu kapotda bor. 167 ming yuribdi. Gaz bor. Motor ходовой nechik bunda? Zo'r. Klapan Zo'r. tuzildimi? Avo. Klapan bir marta tuzilgan ekan. 167 ming dedingizmi? Ena salonni ko'rinishi. Чехол ham нормальный dan ko'pdilar. Poliknilarim bor. Pulicha puli? 81 olsa kelisham 85 da. 85 million aytiladi. Avo. Kelishlar ekan. Necha olsa beriladi shunda bu? 80 o'zini ana tekis. Yo'q, sarpishda qo'rqma, so'rab qo'yib turaman. Ha, 80 so'radilar, ha? Shundan oshsa beriladi. Oshsa beriladi. Ayting nomer. 90lik 90 dan 648 648 23 77 23 23 77. 77. Uraverasizlar telefon. Variantni nechik? Variant. Naqd pul. Ha, ko'rin naqd degan, to'kan naqd deydi. Ko'raverasizlar, mashinani ko'rib turib, kelishib olaverasizlar. Spark 2013 Meda juda bor deydi berbenda. 20% deymi bor shunda. Motor ходовой nechik? Normal. Yurib turibdi. Yo'q, remont kelmaymi? Yo'q, remont emas. Birinchi pozitsiya ekan. Ya, bolalar ham o'rta holda. Nechani yurdi bu? 300 mingmi? 300 ming bo'pti. Yana bir мясорубка bo'ladi bu. Yomon yurmabdi. Holi bor, uning poliki bor. Pulicha puli? 55. 55 aytiladi. Necha olsa berasizlar buni? Kisa girjak. 52 bo'lsa beraman. El tekize bitmaymi 50? Ayting, nomer aytib bering. 91lik. 91dan 919 919 51 91. 51 91. 50 million bo'lsa berib beradi. Ustunda ko'rasizlar mashinani. Yomon emas lekin 50 million. Yo'q, 20% dan краска bor deydi. Sharni mashinami bu? Sharni mashina ko'raverasizlar. Variant nechik, varianti bormi? To'kanaq, ha? To'kanaq xabarlar. Ko'raverasizlar, do'stlar.